Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Abdurahmonov Abdurahim. Bugungi darsligimizda Gemini Pro'ni 1 yillik rasmiylashtiramiz o'rtoqlar va shu bilan boshlaymiz. Bizga birinchi o'chirda kerak bo'ladigan dastur Delphin Anti. Bunga kirganimizdan keyin mana bu sayt kiramiz va buni download Windows qilib turib kompyuterimizga uстановка qilib olamiz. Men o'rnatganman va sizlarda mana bu ko'rinish chiqadi. Va bundan biz ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak. Registration bo'limiga o'tamiz va o'rtoqlar o'zimizni ishlatadigan elektron pochtamizni yozamiz va parol yozamiz. Parolga e'tibor beringlar, bosh harfi kattada, oxirida son bo'lishi kerak va nuqta virgulga o'xshagan narsa bo'lishi kerak. Men nuqta qo'ydim va Telegram anaqamizni yozamiz, linkimizni va o'rtoqlar mana bu galочка qo'yib olamiz, create account qilamiz va shu bilan elektron pochtamizga xat ketdi. Biz Gmailga kirib elektron pochtamizdan o'sha xatni ochib olishimiz kerak. Mana bunda keldi. Kiraman va подтверждение beraman va shu bilan o'rtoqlar bizda успешный ochildi. Xo'p, X qo'yamiz, go away va shu ko'rinishda bo'ladi. Biz endi akkauntimizga kirib olamiz, programmaga kirib emailimizni yozamiz va parolimizni. Va o'rtoqlar, biz успешный kirib oldik. Proxy masha sayt bo'ladi, PX6000. Sizlarda registratsiyadan o'tib olasizlar, oddiy registratsiyadan o'tadi va shotingizni to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Manga to'ldirmoqchi bo'lgan summangizni yozasizlar va kartani bosasizlar. Продолжить bosasizlar, mana bu yerda ya прочитали bosib va sizlarda любой to'lov usuli bor. Rossiyskiy va viza ham bor. Vizadan to'lov qila olasizlar. Xohlasanglar men Telegram kanalimga tashab qo'yganman, to'lov qilmaysizlar. Mana sizlar uchun proxy sotib olganman. Mana shu proxylarni Telegram kanalimdan topasizlar. Dastur kirib olib create profilni bosamiz. Profil name qolganinglarni yozasizlar va mana bu yerda new proxy qilib proxy bo'limiga Telegram kanalimga tashagan любой bitta proxy molinglar yo'q, xohlasanglar o'zingizlar sotib olganinglardan foydalaninglar. Buni copyright qilib olamiz va proxyga tashlaymiz va kutamiz va mana Washingtonga ulandi. Biz create profil qilamiz va startda bosamiz. Va shu bilan bizda Google ochildi. My IP kiramiz. My IP'miz Amerika shtati bo'lib turibdi. Demak, hammasi zo'r. Endi biz Gemini'ga kiramiz. Gemini'ga kirganimizdan keyin xo'p, mana bizda student rejimi, ya'ni 1 yillik tekin rejim taklif qilyapti. Get offer bosamiz va elektron pochta kirgizishimiz kerak. O'zimizning elektron pochtamizni подтверждение beraveramiz. Telefonimizdan kimlardir SMS nomer ulagan bo'ladi. Buqasdan belgilab olamiz o'rtoqlar. Va atmeni пропустить akkauntimizga kirdi. Xo'p, endi sizlarga o'rtoqlar mana bot kerak bo'ladi. Buni men kommentariyaga belgilab ketaman. Bemalol o'tib foydalansanglar bo'ladi. Xo'p, endi men mavzumizni tekinda boshlaganim uchun ham sizlarga tekin yo'lini ko'rsataman. Referalni bosib 10 dona odamga tashlaysizlar. 10 dona odam buni подтвердить qilgandan keyin sizlarga bitta coin yig'iladi va bu bitta подтверждениеga yetadi. O'zingiz Gemini olishingizga yetadi. Xohlasanglar buni
sotsangiz bo'ladi. $20 ga 22 ta beradi. Ya'ni 22 ta odamni Gemini Pro 1 yillikka ulash imkoniyati bo'ladi. Bundan sizlar soqa qolsangiz bo'ladi odamlarga Gemini ulab berib. Xo'p o'rtoqlar, tekin yo'li shu referral orqali bo'ladi. Bizda hozir balansimizda 1 bor, ya'ni bittaga yetadi. Shuni ko'rsatib o'taman. VPN'imizga kiramiz va mana shu turgan joyga обновление berib yuboramiz va подтвердить status degan joyga mishkan o'ng tomonda bosib копировать adres ссылка qilamiz va Telegram kanalimizga o'tib shu turishda hech narsani bosmaymiz. Shu yerga tashlaymiz linkimizni va ozgina kutib turamiz. O'rtoqlar, noto'g'ri dedi. Biz ссылкani qaytadan olishimiz kerak. Kiramiz, bitta orqaga qaytamiz. Orqaga qaytib, получить status va bergan ссылкani kopировать qilib olamiz va Telegram kanalimizga, botimizga o'tib qaytadan tashlaymiz. Xo'p, bo'lmadi. Mana shu tartibda ozgina ishlaymiz. Bundan chiqib ketib, yana restart berib yuboramiz. Bitta ikkita ustiga bosib kopировать ссылка kirib tashlaymiz boshqatdan. Va o'rtoqlar, bo'ldi, muvaffaqiyatli bo'ldi. Kirib подтвердить statusni bosamiz. Va o'rtoqlar, bizda уже Gemini 1 yillik olindi. O'tamiz. Bizga получить доступ ustiga bosamiz. Qiladigan ishimiz. Bizdan 1 so'm pul yetmaydi, ammo Visa karta kirgizib yuborishimiz kerak. O'shaning uchun ham добавить kartani bosamiz va vizani to'ldirib chiqamiz. O'rtoqlar, подписка оформленini, ya'ni уже bu jarayon yakunlandi, ya'ni o'zimizni tabriklasak bo'ladi. Gemini оформленияsi уже bizda bor. O'tamiz, пройти Gemini qilamiz. Va o'rtoqlar, shu bizda уже 1 yillik Pro versiyamiz bor. Bemalol bundan biz уже foydalansak bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, endi hamma dasturdan bemalol chiqib ketsak bo'ladi va VPNlarni o'chirib, bemalol o'zimizdan Chrome'ga kirib, akkauntimizga kirsak Gemini Pro turgan bo'ladi. VPNdan обязательно shunchaki dasturni yopib boring va o'rningizga boshqa odam kirib foydalansin.